Ana endi qarang, muxolifatni ichida ham shunday gapni olib kelishyaptiki, go'yoki bu narsalar pul uchun. O'zi pulga ishqiboz odamlar shunday qiladi-da. Shuning uchun ham hattoki mana Bobomurod Abdulla aytayapti, Samandar Qo'qonov bilan gaplashuvdim, u bittasiga pul berganman 7-sessiyadan oldin degan. U gapni men aytganman. O'zini aylantirib menga olib kelyapti. Men aytganman, Muhammad Solihni Samandar Qo'qonovni uyiga birga olib borganman. U erk harakatiga uchun Muhammad Solihga pul bergan, yordam qilgan va shuni ayb qilib qo'yishdi deb o'zim aytgan gapni endi aylantirib go'yoki bir joyda Samandar akadan shunday 7-sessiyani tayyorlagan bizmiz. Mana hali tirik odamlar. Oygul Mamatova tirik. Oqdaryoda. Ana shuni uyida yig'ilganmiz. Toyba, boshqalar 4-5 kishi hammamiz yig'ilib o'sha yerda o'tirdik. Shunday haligi xon taxtasi bor ekan uyida, stol ham yo'q edi. Shuni atrofda o'tirib 1, 2, 3, 4, 5 nimalar qilamiz dedik va murojaatni men yozadigan bo'ldim. 12 betli murojaatni yozdim. Bir kun oldin keyin Samandar akaga aytdim, siz Muhammad Solih bilan gaplashing. Bu Samandar aka ham tirik. Boshqalar ham, masalan, o'sha paytda bizni tashkil nimadagi deputatlarni ancha-munchasi tirik hozir. Nima kerak bunaqangi tuhmatlar? Yana meni sharmanda deb haqorat qilyapti. 89-yil bu Kommunistik partiyaga o'tgan bu sharmanda deyapti. Sharmanda o'zi-ku mana faktlarni hammasini buzib o'tiribdi. Men shaxsan Bobomurod Abdullaga umuman ishonmay qo'yganman.